Joriy yilda jami 9 ta bu gaz qurilmasi hamda 3 ta gaz turbina qurilmasida ushbu ishlar amalga oshirilishi bu yilda rejalashtirilgan. Bu ishlarni amalga oshirish bo'yicha Yaponiyaning Mitsubishi, Rossiyaning Silovik mashina, AQShning General Electric kompaniyasi mutaxassislari qamrab olinib, so'nggi bosqichlari amalga oshirilmoqda. Joriy yil Sirdaryo viloyatida Aqua Power issiqlik elektr stansiyasini ishga tushirish hisobiga energiya tizimiga qo'shimcha 1,5 ming megavatt elektr energiyasi ishlab chiqarish imkoniyati yaratiladi.